Romanov jarima maydonchasiga yuqori to'p yetti darvoza tomon va hisobni ochdi va Lokomotiv oldinga chiqib oldi. Mana bu yerda himoyachilar bir-birlarini tushunmadi, xatoga yo'l qo'ydi. Omonov esa bu xatoni kechirmadi. Jarima maydonchasi tomon bordi ostonada. So'nggi himoyachini chalg'itdi. Mana bu joyda juda ham yaxshi o'tib ketyapti mana. Keyin Eshmurodov bilan mana bu duetda hisob 2-0 bu yerda Lokomotiv jamoasi raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Himoyani parchaladi menimcha. Ha, Omonov hozir bu vaziyat qahramoni va 13-chi turning eng yaxshi futbolchisi bo'lishga bosh da'vogar o'yinchi, asosiy da'vogar o'yinchi bu Asilbek Omonov. Himoyachilardan qanday qochib ketyapti? Mana Saidov xatoga yo'q. Xo'p, undan o'tdi. Boshqalardanchi? Yo'l-yo'lakay Eshmurodovni ham ortda qoldirdi. Uni himoyachilar quvlashda davom etdi. Shunchaki
gurillayapti va 2-1 gol uryapti. Omonov 2-1.